Assalomu alaykum Avtobozor kanalining qadrli obunachilari hamda YouTube kuzatuvchilari. Bugun mana haftaning juma kuni 20-fevral 2026-yil biz Andijon moshina bozoridan jonli efirimizni boshladik. Bugungi juma ayyom barchangizga muborak bo'lsin. Ramazon oyining birinchi juma kunligi. Xudo xolasa bugun bilasizlar, juma kunligida Andijon moshina bozorida moshina bozori bo'ladi. Xudo xolasa bugun sizlarni Andijon moshina bozoridan narx-navolarni ko'rsatib, yoritib, tanishtirib o'taman. Kommentariy yozinglar, sizlarni ko'proq qanaqa moshinalar qiziqtiradi, ko'proq qanaqa moshinalar narx-navolari sizlarga qiziq. Sizlar kommentariy yozsalar, xudo xolasa sizlarning kommentariylaringiz asosida sizlar so'ragan moshinalarni ko'rsatib, tanishtirib o'tishga harakat qilamiz. Videomiz avvaldan efirimizga yangi kirib kelganlar ekranga bittadan tirs bosib, layklarni bosib, qo'llab-quvvatlab, poddesh qilib tursanglar, xudo xolasa biz sizlarni nima deydi, so'ragan moshinalarimizni ko'rsatishda davom etamiz. Akalar, xudo xolasa syomkamiz mana shu yerda Onyxlar bor ekan, Trekkerlar bor ekan, BYD bor, u yerda Chazorlar bor, shularni xudo xolasa ko'rsatib, yoritib o'tamiz. Bu Premier pozitsiyasi ekan, yumshoq balolar taqilgan ekan, Redline shekli bu. Assalomu alaykum. Hoji aka, buni yili necha ekan Onyx'i? 24 aka. 24-yilgi 55 ming yurgan. 55 ming yurgan Premier. Onyx Premier. Propanlari bor. Tayo propan gazlar qo'yilgan ekan. Diskasi ham Redline'ga qo'yilganmi? Redline, ha. Redline'ga qo'yilgan. Mana yerda ozgina bir kosmetikasi bor ekan. Lekin o'zi kraskasi toza. Bu bilinmaydi, faqat lampaga solsa bilinadi. Ha? Bu kraska faqat o'sha yerda kosmetika, qolgan joylar toza. Tayo propan gazlari bilan 2024 55 ming yurgan mashina. Narxi nech pul buni? Narxi 12900. 12900. Telefon qilsa barakasiga, xudo xolasa kelishiladigan joyi bor. Xo'p, bog'lanish uchun telefon raqam beramizmi? 90lik 210 210 210 70 07. 70 07. Sir bo'lmasa agar nech pul bermayapsiz mashinani bugun? Endi yo'q, bugun hech so'rashmadi. Birinchi bozor. Birinchi bozori. Hali savdo bo'lmadi. bo'lmadi. Agar bundan balandrog'idan minaman desalar, bu yerda Trekker bor ekan. Bu ham adashmasam Premier pozitsiyasi. Ha, Premier pozitsiyasi. Yumshoq balonlar taqilgan ekan. Gaz ham qo'yilganmi? Propani bor buni. Propani bor. Yumshoq balonlar, resablisovka, parok, shumka, tonirovka. Bu ham tayyor holatda qo'yiladi. Kamchilik yo'q, xudo xolasa. Xudo xolasa yo'q. Hamda o'rtanoq zo'r holatda. Narxi nech pul buni? Narxi oxiri 16,5 ga beramiz. 16,5 ga bo'lsa, tayyor hamma ish qilingan Trekkerga. Shumkalargacha bo'lgan. Oldiga tonirovkalarga ruxsati bor. Xudo xolasa olib pul sarflashga hojat yo'q. Yumshoq balon taqaman, RS aplisovka qilaman, gaz qo'yaman yoki parok qo'yaman yoki shumizalasa qilaman deb o'tirmaysiz ekan, hamma yo'q qilingan. Hadovoy sistema ham yumshatilganmi? Xudo xolasa. Bilmayman. Lekin yumshoq o'zi, holati yumshoq. Buni yumshoqligidan bilmayman, yumshoq ekan. yilini necha dedingiz? 23. 23. Bunga ham bitta nomer bering. Telefon 90lik 210 70 07. Ishki bozori bo'lsa gar, biz yengil salonni ko'rsatamiz. Aytib o'tilgandek, archa balon, yumshoq balon taqilgan, paroklari bor, polni shumajalasa qilingan. Xo'p, salonlari e'tibor bersanglar 41 ming yurgan 23-yilgi mashina. Propan gaz qo'yilgan, yuqorida lyuklari, Premier pozitsiyasi bu. Mana bu holat. Buning ko'rinishi. Hop, narxlarni aytib o'tdik. 16,5 bo'lsa beraveraman deyapti egalari. Ishki bozori bo'lsa gar, nomerlarini aytib o'tdik. Bemalol telefon qilib o'zingizlarni qiziqtirgan barcha savollardan javob olishingiz mumkin bo'ladi. Agar bundan ham kattarog'ini minaman desanglar, bu yoqda mana BYD Champion gibrid bor ekan. Xohlasanglar buni ham yengil sizlarga ko'rsatib tanishtirib o'taman. Agar ma'qul kelib qolsa, bunga bitta qiziqib egalariga bog'lanib ko'rsalaringiz bo'ladi. Aka, buni yili necha ekan? 24-yilgi BYD So'ng plus Champion gibrid bu. Qanaqa? Ikkinchi paysi. Necha kilometrligi bu? 1200 kilometr. 1200 yuradi. Benzinda, gazda. Tokda. Ana nima deydi gazda deyman, tokda? Tokda 150. 150. Xo'p. Kraskalar tozami? Taqilgan, bloklarni qilib chiqilgan ajoyib. Xo'p. Buni yili probegini qancha dedingiz? 24-yil. 24. 64 ming yurgan. Toza. Kraska toza. Narxi nech pul deysiz? 26 ming yapsiz. 26 ming kamini qilib berasiz, xudo xolasa.
savdo bo'lib turibdimi, necha pul bermayapsizmi so'rovimiz agar? So'rashmadi endi. Hali savdo bo'lmadi. Telefon raqam bering bog'lanishga. 90lik 90lik 210 70 210 70 07. 07. Ishqi bozorimizga aloqa chiqarasa, bunga mana e'tibor bersanglar, u bodiki deydi ekan, bir xilga yubka deydi, bir xilga parok deydi, shunaqa narsalar qilingan. Salonlarni ham ko'rib, o'zingizlar baho berasizlar. U o'sha 150 taligi, elektrda 150 yuradi, benzin qo'shib yaqsangiz 1200 yuradi. Nikorlar. Ha, oldiga qilingan narsa orqada ham e'tibor bersanglar, u zavodskoy bunaqa bo'lmaydi, e'tibor bersanglar. Nima deydi o'sha narsani? Bodikit deydi ekan. Xo'p, efirimizga yangi kirib kelganlarga assalomu alaykum deb qolamiz. Bugungi jonli efirimizni Andijon moshina bozoridan jonli tarzda olib boryapmiz. Efirimizga yangi kirib kelganlar ekranga mana shunday tirs bosib 2 martadan like bosib olinglar do'stlar. Like bosganingizlarga sizlardan 1 so'm pul ketmaydi, bizga ham 1 so'm pul tushmaydi. Faqat bizning efirlarimizni ko'proq odamlar ko'rishiga, bugungi Andijon moshina bozoridagi narx-navolarni ko'proq odamlar xabardor bo'lib tanishligiga hissalarini qo'shgan bo'lasizlar. Shu aytib o'tganimiz ekranga tirs 2 marta bosib like bosib olinglar do'stlar. Qaranglar, obuna bo'lganmisizlar, bo'lmaganmisizlar, obuna bo'lmaganmisizlar, obuna bo'lib qo'ysanglar, biz mana shunaqangi bozorlardan jonli tarzda, живой tarzda narx-navolarni yoritib ko'rsatib boramiz. Muntazam ravishda Andijon moshina bozorida juma va yakshanba kunlari moshina bozori bo'ladi. Qolgan kunlarda, masalan, Qo'qonda chorshanba kuni, payshanba kuni, Namanganda, shunga o'xshab boshqa bozorlarda ham xudo xolisa qo'ldan kelgancha yoritib boramiz. O'shanaqa qiziqarli videolarimizni, qiziqarli moshinalarni o'tkazib yubormoq uchun обязательно obuna bo'lib qo'ysanglar, xudo xolisa muntazam ravishda ko'rsatib boramiz. Aka, bormi yangiliklar? Chazorchi. Chazor savdosi bo'lyapti ekan. Bu yoqda Elantra bor ekan. Elantra kimdan? Ha, bu sotildi mana ertalabdan baraka bo'lgan jarayondan. Savdolarni bersan aka. Biz yuqoridan navbatdagi narsalarni ko'rsatamiz. Assalomu alaykum aka. Charchamayapsizlarmi? Savdolarni bersin. Xo'p, mana Jitavr bor ekan. Jitavr. Buni o'tib ketaylik. Aka, sizlardanmi bu? Ko'rsak bo'ladimi? Assalomu alaykum. Yili necha ekan buni? 23-yilgi Jitavr X70 Plus. Qaysi paysas aka bu? Plusmi? Qaysisi? Hozir ochib bilamiz mana. Hop, 1.5 mi, 1.6 mi motor? 1.5. 1.5 lik ekan. Propan gazi bor ekan. Yuqorida panoramasi bor. Hop, 1.5 MPI motor bo'ladi. Hop, buni aka probegini qancha dedingiz? 86 mi yurgan? O'h, notebooklar bilanmi? Bu kraskalari-chi aka? Kraska yo'q, detallar almashgan ekan. Kraska yo'q, detal almashgan? Qaysi detal almashgan? Kapot bilan krilo. Kapot krilo. Suylari butunmi? Suvaylar butun. Kamchilik yo'q-a mashinada? Narxi necha pul aka? Balonni yangi qo'ydik. Aha. Akkumulyatorlarni yangi, keyin hozir joyida. Demak, akkumulyatori bilan Kabotga mo'ylari hammasi yaqindan almashtirilgan, avtomobillar almashtirilgan. asosiy ishlarni qilib qo'ygansiz. Hozirgina xarajati yo'q. Narxini necha pul deysiz buni kelishtirib? Aka, narxga 19 ga beramiz. 19 ga. Bozor pul berdimi, savdo qilishyaptimi? Qilyapti. Telefon nomeri bering bog'lanish uchun. 93lik 93lik 410 410 59 91 59 91. 91. Ishqibozlarimizga aloqa chiqarsa, keyin chiqadimi? Qayerda mashinasi aka bu? Andijonniki, Andijon. Generalni so'raganlar chiqaradi. chiqarib beramiz. Aha. Savdoyingizni bersan. Ozroq bo'lsa aka, davom ettirib ketishga imkoniyati bor. Ha. Unisini ham kelishamiz. Xohlasa davom ettirib ketadi, pul ozroq bo'lsa, xohlasa naqd pul esa o'tkazib beramiz. Bo'laveradi. Telefon qilsa o'z batafsil ma'lumotini berasiz, xudo xolasa. Bo'laveradi. Qaysi bozor deganlarga do'stlar, bu Andijon moshina bozori jonli tarzda, jonli живой efirimizni olib boryapmiz. Efirimizga yangi kirib kelganlarga assalomu alaykum deb qolamiz. Kommentariy yozinglar, sizlarni qanaqa mashinalar qiziqtiradi. Biz sizlar so'ragan mashinalarni xohlasa Andijon moshina bozoridan ko'rsatib, yoritib o'tishga harakat qilamiz. Do'stlar, like bosmaganlar like bosib qo'yinglar. Xo'p, qaysi mashina olmoqchi etan? Buni yili nechi? 2022 22 70 ming kilometr yurgan. 70 ming yurgan. Kraskasi top, toza. Kraska toza. Tonirovkaga ruxsatlari bor. Aha. Oldi mordalari birinchi plyonka, kapotlari Aha. 1.6 yoki 1.5 emas.
1.6 lekin hali luxury emas. Yo'q, luxury emas. 1.6 xullas dubayskiy versiyasi GTI motori bo'ladi. Buni Omadbek narxi nech pul deysiz endi? 19 ming aka. 19 ming. Kelishiladigan joyi bor. Kelishtirib beramiz. 70 ming yurgan. Toza deysiz kraskani? Toza. Bundan oldin Boshlarni matrix tashigan hamma detallarini. bundan oldin qorasini ko'rsatgandik. Bugun mana oqi navbatda. Kamyobi. Nima deydi? Kamu. Oldiga ham nimalar qilib tashlagansiz? Bu oldilari ham o'zgartirib, ana yozuvlari olib tashalgan ekan. Xo'p, salonlarni sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Radno o'zini balonida ekan. Tonirovka bor ekan. Ruxsati ham bormi? Ruxsati bor. Salon holatlari 1.6 motorlik ekan. Yuqorida mana panoramli lyuklari ko'ringan bo'lsa Hali sizlarga. ham ruscha chiqyapti, yozuvlar. Nastroykasini sozlanmadim telefonimni, ruscha chiqyapti. O'sha boricha endi ishlab turibmiz endi. Kamchilik yo'q, xudo xolasa. Narxini nech pulga berib beraman dedingiz buni? 19 mingdan o'tib beraman aka. 19 ming yana kamini qilib berasiz. Ha, kamini. Realniy savdosi nech pul bo'ldi bugun? Aka endi birinchi bozori. Birinchi bozor. Demak 19 ming kamini qilib berasiz, xudo xolasa. Kamini qilib beramiz. Telefon raqamingizni aytib beraylik. 91lik 91lik 600 600 26 22. 26 22 ishki bozori bo'lsa aloqa chiqarasiz. Assalomu alaykum. Odilbek aka, sog'ligingiz yaxshimi? Charchamasdan. Xudo xolasa. Xo'p, do'stlar, mana Nodirbek hoji akamizdan mana BYD chempion bor ekan. E'tibor berasizlar. Buni kameralari, bu yoqda kamera, bu yoqda, bu yoqda. Mana shu yerda 3 ta kamera. Oldida kameralarga ham e'tibor beringlar. Agar sizlarga ham ko'ringan bo'lsa, oldida ham 3 ta kamera turibdi. Mana oldin ko'rinishi. BYD Song Plus chempion. Bu elektrlik ekan, 605 talik Smart degani. to'la zaryad bilan 605 km yurib beradi. 605 km. Tonirovka 22 ming yurgan. Haligindaqa tonirovka ruxsati bor. Kuzgacha podnoshka qanaqalar chiqadi. Bunday olsangiz. Yilini necha dedingiz buni? 25. 20 Smart bo'lsa, full. 25. Hozir mashina. Hop, mana Paroglarida elektron. Mana elektron parog. Ikki tomonda. Adashmasam 600-700 dollar turadi bu ham. 600 dollar ish. Salonlarni ko'rib o'zingizlar baho berasizlar. Probegini qancha dedingiz buni? 22 ming bo'ldi shu. Demak, 25-yilgi mashina 22 ming yurgan. Ha. Smart versiyasi. Mana yo'lar. Hozirgi kunda hamma imkon qadar ekonomik mashinalarga o'tib ketyapti. O'shan singari bu ham. Agar xonadoningizda to'ldirsangiz, unaqa qimmat bo'lmaydi. Kilovati 1000 so'mdan nima deydi? 50 ming. Ha, 45 ming yoki 50 ming atrofida to'ladi. Shu bilan 600 gacha yuradi. 600 kilometr yurib beradi xolasa. Mana kunlar isida 500 tepasi bemalol yuradi. O'zim sinovimizdan o'tdi bu 500 tepasi 520 ham yurdim. Ko'p ana qo'limizda. Hozirgi narxini nech pul deysiz buni? Buni 27,5 ming xudo xolasa issig'ida. Yana naqd pul bilan kelsa, barakasi xudo xolasa 1-2 so'm xayri bor. Ha, xayri bor. Kelishib savdolashadigan joyi bor. Yetmagan yerlarga ham kelishtirib beramiz. Yaxshi insofli odamlar bo'lsa. Demak, minib turgan mashinasini, deylik, Gentrami, Cobaltmi, qanaqa mashinasi bo'lsa ham minib tursa, shunaqa elektr qilmoqchi bo'lsa agar, aloqa chiqsa, kelishib savdo qilinaveradi. Albatta, xudo xolasa. Telefon raqamingizni beramiz aka. 90 kodi bilan 387 387 77 74. 77 74 raqamlarga telefon qilib hoji akamdan batafsil ma'lumotlarni olaverasizlar. Mana Jitaur 70 plusda qorasi bor ekan. Bundan oldin bu yoqda oqini ko'rsatgandik, bu yoqda ham qorasini ko'rsatgandik. Bugun bozorda assortiment ko'p, xudo xolasa. Xo'p, hoji aka, bu qanaqa pozitsiyasi? 1,5lik Ha. toza mashina 39 ming yurdi, bor yo'q. Uni shumka olgan. Yili nechi? Yumshoq balon 23. Propanlari bor. Demak, tayyor propan gaz qo'yilgan, 23-yil ishlab chiqarilgan Jitaur X70 Plus 1.5 MPI motor, tayyor propan gazda, kraska toza. 39 yumshoq qilingan. Balonlarga ham e'tibor bersanglar, yangi holatda paroglari. Uni shumka tomlari ham qilingan. Demak, shum izolyatsiya ham bo'lgan. Mana mashina. Hozir biz aylantirib ko'rsataveramiz, holatiga o'zingizlar baho berasiz, ma'qul kelib qolsa nomerlarni aytib o'tamiz. Telefon qilib kelishib olsalaringiz bo'ladi. Mana holatlariga e'tibor berasizlar. Kraska toza ekan, 39 ming yurgan. Yuqorida katta panoramli lyuklari bo'lishini bilasizlar. Bu mashinalar 3 qator 7 o'rinli bo'ladi. O'sha oilaviy, semeyniy mashina bo'ladi. Aha. Mana orqalari. Propanlardan zo'r. Propan zapaskasini o'rnida bo'ladi. Kattadami 60 bittalikdan hoji aka? 60 bittalik 600 bemalol yuradi. 600 gacha yurib beradi xolasa. Mana tagida bo'ladi. Tagida. Hop, mana aytib o'tganimizdek 3 qator 7 o'rinli mashina. Hop.
Hoji aka buni narxi nech pul deysiz endi? Xudo xohlasa 19,5 ga beraveramiz. 19,5 ga? Ha. Demak, kraskasi toza holatda 39 ming yurgan Tayo propan gazlari bilan Yumshoq balonlari. Jitaur X70 Plus mashinasi. Xo'p, telefon raqamingizni qaytarib qo'yaylik. 90lik 387 387 77 74. 77 74 raqamlarga telefon qilib, egalaridan batafsil ma'lumotini olaverasizlar. Hoji aka, savdingiz bo'lsin. Elbek yaxshimisiz? Mayli, salomat bo'linglar. Biz navbatdagi mashinalarni ko'rib chiqamiz. Mana Cherry bor ekan. Cherry Tiggo 7 Pro'da birinchi pozitsiyasi bu. 2022 ga 23, 18800 ekan. 18800 kami bor. 44 ming probegda, kraska toza. Oldin ko'rinishi. Oldin ko'rinishi. Narxi 18800 kami bor, 44 ming probegda. Ma'lumotlar shu yerga yozilgan, mana ko'rsatib qo'yamiz bu yaqindan. Bemalol telefon qilib, kelishib, savdolashib olsalaringiz bo'laveradigan holatda. Rahmat. Hadi Xitoyda mijozlaringiz. Jorli efir. Ha, oladi. Xudo xolasa. Shuni sirasi oladi. Yana qanaqa mashina? Eshitmayapman aka. Rahmat. Siqilmi bu yoqda? Jorli. Mana 376 mingta odam kuzatyapti. Lekin 376 mingtadan like bosishmayapti. Endi 270 ta like bosishdi. Akalar Rozani kunida like bossanglar iPhone tinib olar ekan-a? Odamlar qarang, haligacha like bosganimga pul oladi deb o'ylaydi ekanda. Akalar, ukalar qo'rqmasdan manaqa ekranga 2 marta tirsiz bosib like ni bosaveringlar. Sizlardan 1 so'm pul olmaydi. Bizga ham 1 so'm pul tushmaydi. Faqat bizning efirlarimizni ko'proq odamlar ko'rishiga sabab bo'ladi sizlar like'lar. Ya'ni kayfiyatimizni ko'tarishiga ham sabab bo'ladi. Akali lada nima bo'ldi? Keyin gaplashaylik efirdan. Obunachilar zerikib qoladi. Telefonlashamiz. Mana 12 bor ekan, mexanikasi. Hoji aka, sizlardanmi ko'raveramizmi? Mexanikasi ekan bu. 3-pozitsiya. 23-25 ming yurgan. Chexollar taqib qo'yilgan. Radnoy balonda gaz ham qo'yilganmi? Benzinda. Narxi nech pul buni? 11 ming. Kelishiladigan joyi bor. Siz bo'lmasa nech pul bermayapsiz buni? 10,5 ga berilmayapti. Nomeringizni bering. 99lik. Nechi? 99lik 433 7157. Savdolarni bersin. Hujjatda muammo yo'q-a? So'ragan chiqaradi xohlasa. Savdolarni bersin. Mana Cobalt ham bor ekan, o o'z diskalar taqilgan. Qanaqa bu? Anaqami? Nima deydi? Midnightmi? 25 Midnight. Yo'q, Cobaltga manaqa ablisovka chiqibdi-da, RS. Haligi Tracker, Onyxlarda ancha bu ommalashyapti bu ablisovka, mana Cobaltga ham chiqibdi. Xo'p, Midnight diska qo'yibsiz bunga balonlar bilan. Necha 16likmi bu? Rasxod ko'paymaydimi? O'ta nimasi go'shtli, shirokiy bo'lar ekan-a balon. Aha. Demak, o'ziga yarasha navrotlari bor, Mersrul qo'yilgan. E'tibor bersanglar, bu yoqlarga monitor, probeg 1900 mi? 1900 yurgan, chexollar taqilgan holatda. Keyin turli ishga keyin kolonka qo'ygan rezinaga. Aha. Sezdiradimi? Propan gaz qo'ygan. U narsasini aytmasangiz ham, o'tirib maytmon yaqin odam sezadimi borligini? Zapaskasini o'rnida propan. Mana tabletga 48 talikdan. Kraska ham toza dedingiz. 25 1900 yurgan, xullas nima deydi? O'ziga yarasha navrotlari bor. Narxi nech pul qimmat bo'lib ketmaydi bu navrotlari bilan aka? 13200 yapsiz, olsin ekan bor. 13200, yana kamini qilib berasiz, xudo xolasa.
Sir bo'lmasa bugun hech pul bermayapsiz buni. Pul berishmadi. Hali savdo bo'lmadi, birinchi bozori. Telefon raqamingizni bering. 99lik 99lik 433 71 57. 433 71 57. 57. Ishki bozori bo'lsa kerak, mana do'stlar, tayyor ishlar qiling. Mana shu ishlarni masalan qiziqib qilmoqchi bo'lganlar bo'lsa kerak, menimcha ancha pul ketsa kerak. Gazi ham bir $300 atrofida. $1000 dan oshiqroq ketadi. Hozir $1000 sarflagansiz bunga. Mindan ko'p. Mingdan ko'proq. Pul qilgansiz, diska, balon, Balon, stol, balon. kolonka deyapsiz, ano magnitofon deyapsiz. 1000 atrofida pul ketadi. Mindan ham ko'p. O'z avtosalonda bu 13000 qanchaga chiqyapti? 13000 yaqin chiqsa. 13000 atrofida chiqadi, plus minus bor. Xullas, qo'yinki sizga tayyor jihozlar qilingan holatda qiziquvchilar bo'lsa kerak aloqaga chiqarasizlar. Aka savdolarni bersa. Biz navbatdagi mashinalarni ko'rsatib o'tamiz. Bu yoqqa o'tib, arzonchiroq mashinalarni ko'rsatamiz. Bundan oldin bu yoqdan Captiva, Malibu, inomarkalar ko'rsatgan edik. Endi xudo xolasa kommentariyada Matiz, Spar so'rayotgan akalar, Lacetti so'rayotgan akalar, Nissan so'rayotgan akalar, chiqmay kanalimizda shu yerda bo'lib turgan bo'lsanglar, hozir shu mashinalarni sizlarga ko'rsatib yoritib o'tamiz. Faqat sizlar ekranga tirs-tirs 2 marta barmoq urib, like bosib, qo'llab-quvvatlab, podpishka qilib tursanglar bo'ldi akalar.